unutmagay, gün otmagay, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batmagay, gözlerini kormasam. Yuragim sen dip sözler, vadoyim sen dip bozlar. Menga ne kerak gözler, gözlerini kormasam. Tong otmagay, gün otmagay, gözlerini kormasam. Keldingmi? Nima gaping bor? O'zingni bosva. Yo'r chetroqda gaplashamiz. Nima gaping bor? Tezroq gapir, shoshib turibman. Menga qara. Birinchi o'rinda Sobir akani topish kerak deyapman. Men u Sobir boyi qattaligini bilmayman. Nima? Sen hali firibgarligini ham bilmassan. Firibgar? Qanaqasiga firibgar? Shunaqasiga. Mana qanchadan qancha pullarimni uxlatib ketganini bilasanmi? Xulatib. Axir men ham unga anchagina pul berib yubordim-ku. Nima? Sana pul berganmiding? Bechora. Menga qara. Uni jonajon singlisi kim ekanligini bilasanmi? Ana endi shu og'zingga qarab gapir, tushundingmi? Og'zimga qarab gapiryapman. Uni jonajon singlisi senga turma. Ha, nima? Senga o'z aytmoqchimas edim-ku. O'zing qo'ymading. Senga turmushga chiqmasdan oldin u men bilan yurgan. Hatto mendan homilador bo'lgan. Har bitta gapinga javob berasanmi? Javob beraman. Javob beraman. Ana u gap bo'lsa. Intervyu masalasi. U akasiga o'ylab topgan yolg'on edi. Tushundingmi? Hammasiga o'sha xotinchang aybdor. Sani ham, meni ham shu holatga tushishimizga. Ishonmayman, ishonmayman. Ishonmasang, o'zidan so'ra. Men ham uni deb guldekkina oilamdan sal qolsa quruq qolishi mumkin edi. Qo'lingdan kelsa, Sobir boyni topishga yordamlash. Tushundingmi? Endi qismatimiz bir. Plus. Labi Shuhrat. Mani gapimni yaxshilab eshit. Men seni hamma kirdikorlaringni eshitdim. Uyga borgunimcha harom narsalarini olib, uyimdan yo'qol. Tushundingmi? Men tushunmadim, nima devas? Nimani tushunmading? Hali shuncha ish qilib o'zingni go'lligi sotsanmi? Hamma qilgan iflos ishlaringni hammasini eshitdim. Men borgunimcha uyimdan chiqib ketgan, tushundingmi? Agar uyga borganda yana seni ko'radigan bo'lsam, o'ligin chiqadi, tushundingmi? Shuhratjonmi? Ha, Shuhratjon, nima qilib turibsiz?
Ben senga nima degandim? Shuhrat aka, uyda gaplashaylik. Nima degandim? Nima bo'ldi? Keling siz jim turing. Uyga qadamingni bosmaysan. Nimaga bosmas ekanman? Kiraman. Bu mana ham uyim, kiraman. Harom oyog'ini uyga bosmaysan, tushundingmi? Nima bo'ldi o'zi? Opajon ishlab turing iltimos. Borib turing, hozir boraman. Buyoqqa yur. Yo'q. Bu mana qara. Shurajon o'zingiz bosing. Keling siz aralashmay turing. Ilhomdan homilador bo'lib, bolani abort qildirganing nimaga menga yetmagansan? Abort qilishmoqda ishon men. Mana aybim nima edi? Man. Yo'q. Qo'yvor. Uyimga qadamingni bosib kiradigan bo'lsang, oyog'ingni urib sindiraman, bildingmi? Yaxshi. Uyga kirmaymanmi? Men sizga aytdim-ku, mashina uydan chiqsa o'ligim chiqadi demadim. Hozir ko'rasiz. O'zimni mashinamda ikki tashiyman. O'g'limga qolasiz. Agar it o'lsa, it duvolga qolish mumkin. Seni o'ldirgan odam sovqga qoladi, bildingmi? Shunaqami? Unda tomosha qiling. Javob berasiz. Hayot nega bunaqa beshafqat? Qancha to'g'ri yashayman desang, yaxshi inson bo'lmoqchi bo'lsang, ba'zi odamlar buni bilmas ekan. To'g'ri. Gunohlar juda ko'p yomonliklar qildim. Kimlarningdir dilini og'ritdim. Ko'ngliga azor berdim. Lekin o'sha Nargizani eri bilgan yurgan bo'lsam ham, oilasini buzmadim-ku. Nima qilib bo'lsa ham, barcha yig'gan pullarimni shu oilaga bag'ishladim. Shularga mehr berdim. Yuragimni ochdim. Dilimdan joy berdim. Endi yaxshi yashayman. Yaxshi kelin. Yaxshi rafiqa bo'laman deganimda, afsus buni bilishmadi. Nega? Nahot hech kim xato qilmaydi. To'g'ri, xatolarim ko'p, buni bilaman. Ammo hamma narsadan charchadim. Bu hayotni yaxshi ham, yomon ham bo'lib ko'rdim. Biroq ikkisi ham juda mushkul ekan. Ey Xudoyim, mani o'zing kechir. Qilgan barcha gunohlarimni afv et. O'zimni o'ldirishga majburman. Ortiq yashashni istamayman. Tinchlikmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Odam urvordim. Darvozani yoping tez. Voy, odam. Voy, tirikmi? Tirikmi? Bilmayman, bilmayman. Voy, voy. Voy! Nima bo'ldi? Odam urvordi. Voy! Odam. Voy! Bilmayman, tirikmi yo'q. Voy bolam. Eshikni yoping, eshikni. Voy, hozir, hozir. Voy bolam, voy, endi o'lib qolsa nima qilamiz? Voy! Voy! Voy, olib kela qol, olib kela qol. Voy! Voy, voy, tirik bo'lsin, voy, tirik bo'lsin. Voy! Voy, basharasi qon bo'lib yotibdi-ku. Voy! Voy! Voy, yuzlari qonab yotibdi. Voy! Voy, endi nima bo'ladi? Voy! O'lmagan haloyi. Voy! Tomir uryapti. Hech kim ko'rmadimi? Yo, hech kim ko'rmadi. Tez keldim. Orqangdan birov kelmadimi? Milisa yo'q. Yo, hech kim ko'rmadi. Voy. Nima qishda qilib yurasan? Voy, ko'zingga qarab yurmaysanmi? Voy. Oyi, men ketdim. Ha, qayerga ketasan? Ishim bor. Meni kushiyapti. O'ziga kelsa, qo'liga pul-mul berib ketqizib yuboring. Voy. Qanaqa? Qanaqa bo'lsin? O'zingiz bilasiz, men shoshmayman. Qayerga shoshyapsan? Qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapsan dedim.
iltimos aka qo'yib yuboring. To'ldirib. Rahmat. Rahmat aka. Nimaga keldingiz? Umida meni kechir. Endi kechirim so'rashga kechmasmi? Sen o'zing nima meni sevishini aytmading. Nimaga Sherzod dunyoni sevishini aytmagansan? Nimaga to'yni to'xtatmading? Sen shu qo'rqoqligingda men shu ahvolga tushib o'tiribman. Meni baxtsiz bo'lishimga sen sababchisan. Sen haqqing yo'q edi. Meni sensizlikda qoldirishga. Seni qo'rqoqligingda deb men shu ahvolga tushib o'tiribman. Yetar. Sizchi? Meni sevdingizmi? Yo'q, sevmadingiz. Agar sevganingizda har kimning gapiga ishonmasdingiz. Mandan osonlikcha kechmasdingiz. Sevgimiz uchun kurashgan bo'lardingiz. Men qiz bola bo'lib muhabbatimiz uchun kurashishim kerakmidi? Sizni ketingizdan yurishim kerakmidi? Siz mandan oson voz kechdingizmi? Men ham sizdan xuddi shunday voz kechdim. Ichkariga kir. Sen nima qilasan bo'tda? Nimalar bo'lyapti bu yerda? Qattiq bo'lsa senga gapirdim shuncha gapni. Nima qilyapman? Ayya, ming bor uzr, men hozir o'zimda emasman. Bu nima qilganing, bolam? Bu ahvolda kelishga uyalmaysanmi? Seni biroq uylanishga majbur qildimi? Ayya, men Umidani yaxshi ko'raman. Sen Azizani o'zing tanlading, to'g'rimi, yo'qmi? Qiz bolaning oldiga shu ahvolda kelishga qanday hadding sig'di? Yigitmisan? Savolimga javob ber, yigitmisan? Yigit ishini qil. Uyda xotining poylab o'tiribdi. Bor, uni oldiga. Ikkinchi berga qadamingni bosma. Bor. Qoch! Men Umidani yaxshi ko'rardim. Qattiq gapirdim o'zi senga. Nimaga ham gapirdim shu gaplarni senga? Voqliroq aytsang kerak edi. O'zing harakat qilmagan bo'lsang, menda nima ayb? Vaqtsiz bo'lishimga qanday aybdorsan? Biroq siz kelib aytsang bo'lardi-yu, qanday? Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tinchlikmi? Uzr, kechirasiz, kech bo'lganda telefon qildim. Bilaman. Tushunib turibman. Yuragingda nimalar bo'layotganini sezib turibman. Sen uni sevasan. Bolam. Sen tanlash imkoniga egasan. Lekin meni nazarimda mana shu sevgini sen qalbingni tubiga ko'mib tashlashing kerak.
Hozir seni birgina sevaman degan so'zing uni butun hayotini ostun ustun qilishi mumkin. Uni hayotini buzishga esa seni haqqing yo'q. Bilginki, birovni oilasini buzish eng katta gunoh. Buni hech qachon esingdan chiqarmagin, bolam. Assalomu alaykum. Tur! Tur mamunda. Oyi! Tur, nima qilib yursam bu yo'lda? Nega Aziza haydading? A? Nimaga haydading? Oyi, uyga kim olib kelganingizni bilasizmi? Azizani kimligini bilasizmi? O'chir ovozingni. Tomma qarab turibdi, o'chir. Baqirma ko'chada. Yur bu yoqqa. Azizani kimligini eshitdimmi? Qo'ynimizda ilon saqlab yurgan ekan. O'chir, o'chir ovozingni. Yur mamunda. Hamma bilsin. Baxtsizsan. Sen nima qilsan? Buyoqqa yur. Buyoqqa yur. Mashinaga chiq. Azizadan umid yaxshi edi. Bolangiz ahvolini qarang. Voyi, kimligini bilmaysiz-da kelingiz. Uchur, uchur. Hamma qarab turibdi. Qarasa qari yursin. Voyi. Nimalar qilib qo'ydingiz bilasizmi, voyi? Uchur. Yaqinlashmalar. Umidi ming marta yaxshi edi. Battar bo'linglar. Mabbalo. Yana ana alvasti bilan elakishib qolganmilar deyman. Yo'q. Lekin oxirgi payt o'zgarib qoluvdilar. Bo'lishi mumkin emas. Qatta yuribsiz adasi. Alo. Ha, qizim, yaxshimisan? Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom. Ada. Negadir Ilhom akam uyga kelmadilar. Telefon qilsam, telefonlari ham o'chuv. Bunaqa odatlari yo'q edi. Xayring endi, yana eski hunarni boshlagandir-da, qizim. Yurgandir-da qaysidir o'ynashi bilan. Qo'rqma, unga hech nima qilmaydi. Tegirmonga tushsa ham butun chiqadi, yering. Yo'q, ada. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Ilhom akam umuman o'zgargandilar. Bizga ham, bolalarimga ham umuman boshqacha muomala qilyaptilar. Oramizdan shuncha gap o'tgan bo'lsa ham, biror marta telefonlari o'chmagan. Negadir hozir telefonlari o'chuv. Mayli. Xavotir olma. Kechgacha kutaylikchi. Ada. Bilasizmi? Ilhom akam bitta odamlar bilan ish boshlagandilar. Uydan juda ham katta pul olib chiqib ketdilar. Hamma mashinalarni sekin-sekin sotdilar. Ada, nimagadir qo'ynim g'ash. Iltimos, surishtirib ko'ring. Xo'p, xo'p, sen xavotir olma. Senga siqilish mumkin emas. Telefon qilaman aniqlab. Xo'p. Bo'pti, mayli.
Hazır. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, yaxshimisiz? Aziza qani? Kim u Aziza? Mani kelinimi uyku bu. Bilmayman. Biz ijarada turamiz. Nima? Qanaqasiga ijarada turasizlar? Hammani kelinim shu uyda turadi. Bu yoqqa 3 kun bo'ldi kelganimizga. Bilmayman, uy egasining nomerini yozib oling, o'zingiz so'rang. Necha? Necha? 93 li. 296 45 67. 60 necha? 67. Ismlari Durdona. Qanaqasiga Durdona? Bilmadim, opa, qo'ng'iroq qilib so'rang o'zingiz. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Durdonamisiz? Ha, Durdonaman. Kelinim bu uyga kelgandim. Kelsam uy egasi boshqa bo'lib qopti. O'shanga aniqlik kiritmoqchi edim. Sizga sotishdimi uyni? Kim sotadi menga? Yo'q, meni kelinim Aziza. Ha, oldingi ijarachilarni aytibsizmi? Qanaqa ijarachilar? Ha, Aziza, to'y bo'ldi, to'y qilishdi. Ha, meni kelinimda o'sha. Ha, o'y yerga tegib ketdi. Keyin opasi, onasi, jiyanlari menimcha ketishdi. Keyin joyiga pul to'lashmaganiga chiqarib yubordim. Alo. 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 Ay, kim bor? Kim bor? Yordam beringlar. Oyog'im og'riyapti. Voy qizim, tuzuvmisiz? O'zingizga keldingizmi? Voy, tuzuvmisiz? Siz kimsiz? Voy, maqtaman. Qizim, ko'chada yotgan ekansiz. Ko'chada yotmayin deb uyga olib keldim. Ko'chada? Voy. Hech narsani eslolmayapman. Men kimman? Voy. Men kimman? Voy, nega baqirasiz? Chiming. Siz kimsiz? Tinchlaning, tinchlaning. Ay, oyog'im og'rib ketyapti. Hozir yaxshi bo'lib qolasiz. Hozir, hozir. Tinchlaning. Oy. Voy. Voy. Kimsiz? Oyi. Kimsiz? Tuzuma. Voy. Oyog'im chaqishim. Oy. Oyi, nima gap o'zi? Nima bo'yapti? Mani tanib qolmabdimi? Voy, seni tanimadi. U seni tanish tugul, o'zini ham tanimayapti. Hech narsani bilmaydi. Men kimman? Men qayerdaman? O'yin qotgan bo'lsa-chi balki? O'yin qilsa bilardim-ku, bilmayapti. Qo'ying shuni, Brixning pulini berib ketkazib yuboraylik. Nima? Brixdan qochadi deb o'ylayapsanmi? Yo'q. Chiroyidan foydalanamiz. Uval bo'lmasin. Muammolaringni qo'yib yurgin, yur. Ovqatlanamiz, yur. Rejam aytib beraman. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Nima qilasiz? Kimni tahlil otuvdik? Ha, anu kelinni xonasiga kiring deb pasportini oling. Men hozir kelaman. Xo'p, xo'p oyijon, hozir. Aka kuyovingiz mendan 200 ming ko'kida olgandi. Xat hujjat qilib, uyini ham nomimga o'tkazib qo'ygan. Vaqtida qaytarmasam deb. O'shanga kelgandim. Kim bor? Hozir, hozir.
Assalomu alaykum. Xudo xola, yaxshimisiz? Tong yotmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on, yuzing kunduzdan charog'on, charog'on. Menga ne kerak jahon, jahon, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong yotmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.